Bir oy 2 oyda yopiladi u arbitraj odatda. Normalni rivojlanib olasiz, hozir просто moslashing, tezroq o'sib oling. Keyin haligi yana olib keladi 10 dan. Uje siz ham 20 dan sotyapsiz. Meniki 15 deydi. Keyin yana olib keladi. 12 deydi. Bozorda ingliz tilida arbitraj opportunity deydi, возможность arbitража deydi. Ya'ni arbitraj imkoniyati. Arbitraj degani bu ochilib qolgan qanaqadir imkoniyatlar deydi. Mana misol uchun siz bitta narsani sotib oldingiz, $10 olib keldingiz O'zbekistonga. Nech pul bu dedi. Hamma yo'qni hisoblab turib $30 dedi. O $30 ekan deb olib qolishdi sizda. O dedingiz, zo'r ekan dedingiz. Yana olib keldingiz. Yana olib qoldi. Oson sotyapsiz, katta marja qo'yapsiz. Buni arbitraj deydi. Imkoniyat paydo bo'ldi. Tak вот, ochiq bozorda arbitraj imkoniyatlari yo'q bo'ladi. Uzoq turmaydi. Chunki darrov yopiladi. Kimdir bunday ko'ra, u 10 dan olib kelib 30 dan sotyapti ekan deydi-da, u ham borib 10 dan oladi, 20 dan sotadi. Keyingi safar siz o'sha 20 dan sotishga majbursiz. Keyin haligi yana olib keladi 10 dan. Uje siz ham 20 dan sotyapsiz. Meniki 15 deydi. Keyin yana olib keladi. 12 deydi. 30 dan 15, 12 deb tushadi-da, oxiri 10 deydi meniki. 10 dan qiladi-da, keyin nima qiladi? Chiqib ketadi bozordan. Qiziqmas ekan o'zi deydi. Keyin haligi 10 dan olib keltirib 12 sotadi. Uje 20 sota olmaydi. 12 sotgandan keyin hech kim kirmaydi, 12 ekan deydi. Keyin qarasa hech kim yo'qligida 15 desa yana ikkitasi kirib oladi, yana 12 qilib oladi. Mana shu ekan deydi. Bozor mashina ushlab turadi, pallasini. Bozordagi mana shu regulyator bor. Ko'rinmas qo'l, talab va taklif balansi mana shuni ushlab turadi. Arbitraj imkoniyati bu yuqori marjada ham men o'ylayman, har bitta biznes egasi обязательно kelish kerak. O'zi shaxsan bu kurslarda o'zi o'qish kerak. Demak, kurs kimlar uchun? Biznesi yangi bosqichga olib chiqmoqchi bo'lganlar uchun. Bunaqangi summaga arzonga sotyapsizlar. Rahmat. O'zbekistonda 100 dan ortiq kompaniyalarga biznes konsalting ko'rsatib kelyapman. Ularning juda ko'pchiligi hozirgi kunda kuchli brendlarga aylangan. Misol uchun Ermak, Murad Building, Sag gilamlari, Cardinar, Pure Milky brendlari shular jumlasidan. Siz ham biznesingizda shunday katta kompaniyaga aylanishini, kuchli brend bo'lishini xohlaysizmi? Men sizni biznesni rivojlantirish nomli kursimga taklif qilaman. Bu kursda masshtablashuvchi biznes modellari va strategiyalarini, brendni yaratish, boshqarish va tanitish instrumentlarini, mijozlar oqimini oshiruvchi marketing harakatlarini, savdoni oshirish va boshqarish usullarini, moliyaviy boshqaruv va narx siyosatini belgilashni, biznesni tizimlashtirish va masshtablashtirishni o'rganasiz. Ushlab turadi. Arbitraj imkoniyati bu yuqori marjada ham arbitrajlar bor. Qaysidir joyda chiqib turadi, onda sonda 90-yillar, 2000-yillarda butun O'zbekiston arbitraj bo'lgan. Da, hozir endi bizda kamayib boryapti, lekin hali ham marjalarimiz yuqori. Sekin-sekin pasayadi. Marjalarimiz yuqori chunki investitsion klimat unchalik stabil emas, inflyatsiya baland va bu biz nolishimiz mumkin bundan, lekin baraka topki shu borligi uchun sizda yaxshi marja bor. Agar hamma yo'q zo'r bo'lganda marja shu mizr bo'lardi, hamma kirib olardi. O'shaning uchun shu qonun ishlamasligiga shukr qiling-da. Normalni rivojlanib olasiz. Hozir просто moslashing, tezroq o'sib oling. No yildan yilga e'tibor bersanglar, nima yaxshilanyapti. То есть ko'p ochiqlanyapti. Belliga o'tyapti ko'pi. Sekin-sekin ko'rasizlar, vaqt kelib 100% belliga o'tib oladi hamma. Men esimda bor, men tradingga o'qiganman Londonda. Tradingga o'qiganimizda men hali aksiyalar, commodity trading bilan shug'ullanganman birjada. London birjasida praktika o'tganman. U yerda o'tganimizda London bilan New Yorkda orasi juda katta farq bor va internetda Sputnik orqali internet ketgani uchun trading ochiladi-yu. Oldinlar kinolarda ko'rasizlar, muncha deb gapiradi, baqiradi. O eski zamon nimasi? U hozir yo'q unaqa trading. Hozir hamma yo'q kompyuterda nima qiladi? Trading ochilishi bilan oldi-sotdi boshlanadi. Odam ham pastda ishtirok etmaydi. Kompyuter ham o'zi oldi-sotdi qiladi. Ular mana shu arbitrajda olish uchun nima qilishgan? Kian orqali kabel tashagan Amerikaga, Londondan. Tashaganda ular internet tezligida qanchadir sekund yutishgan, do'li sekund.
Mana shu do'li sekund yutganni evaziga bozorlar ochilganda bular tezroq hal qilib oladigan. Oldi sotdini. Boshqalarga nisbatan. Shuni o'zida arbitraj olishgan ular va qanchadir payt mana shu orqali yutib chiqavergan ular. Boshida ochilishi bilan sotib oladi, o'sha algoritmini qo'yib qo'ygan. Mana shu даже do'li sekund arbitraj bor. Bizi bozorlarda u arbitraj paydo bo'lsa, bozoringizga qarab, 1-2 oyda yopiladi u arbitraj odatda. Kimdir olib keldi, nimadir qildi, qilib qoldi, keyin o'sha yo'qoladi. Любой korxona esa mana shu arbitrajni yangiliklar orqali oladi. Mana misol uchun iPhone chiqdi yoki qaysidir boshqa korxona nimadir yangi mahsulotni olib chiqadi-yu, har doim qimmat bo'ladi u. Qimmat bo'ladi. To qolganlar kopiya qilib xuddi shunaqa chiqargungacha u 6 oymi 7 oy yuradi-yu. Keyin marjasi tushishni boshlaydi. Ular buni arzon qilib turib sotaveradi, ikkinchisini yangisini chiqaradi. Mana shunaqa qilib u ketma-ket ulab ketaveradi innovatsiyalar qilib.